Kosinuslar teoremasiga oid navbatdagi masalalar. Eng birinchi masala. ABC uchburchakda AB tomon 3 ga teng, BC tomon 5 ga teng, AC tomon 7 ga teng. B burchagini toping. Hop, dastlab uchburchak chizamiz. Ixtiyoriy uchburchak chizamiz. Tomonlarni belgilaylik. 3 ga teng, 5 ga teng, 7 ga teng. Mana bu tomon 7 ga teng. Demek bu AC tomon, BC tomon 5 ga teng. Demek mana bu AC, demek mana bu C bo'lish kerak ekan, demek. A, B, C. AC tomon 7 ga teng, BC tomon 5 ga teng, AB tomon 3 ga teng. Eng kichik tomon. B burchagini toping. Demek mana bu burchagini topishimiz kerak ekan. Kelinglar uni beta bilan belgilaylik. Beta noma'lum, betani topish kerak. Qanday topamiz? Beta burchak qarshi tomon 7. 7 ga nisbatan biz kosinuslar teoremasini yozamiz. 7 ning kvadrati teng qolgan ikkita tomonlar kvadratlarining yig'indisi 3 ning kvadrati qo'shib 5 ning kvadrati minus 2 ko'paytiruv 5 ko'paytiruv 3, 3 ko'paytiruv 5 ko'paytiruv kosinus beta. Kosinuslar teoremasi. Yoki birdaniga shu kosinus beta uchun formula chiqarganingizda yana shu formuladan foydalanishingiz ham mumkin. Va buni chap tomonga o'tkazamiz. 7 ni kvadratini o'ng tomonga o'tkazamiz. Bu yerda 2 3 6 30 30 kosinus beta teng 9 5 ni kvadrati 25 minus 7 ni kvadrati 49. Mana bu tenglikni hosil qilamiz. Hop, soddalashtiraylik. 9 bu yerda 40 qoladi. 25 minus 15. Demak, kosinus beta teng. Bu yerda minus 15 chiqdi. 30 ga bo'lib yuboradigan bo'lsak, minus 1 taqsim 2. Kosinus beta minus 1 taqsim 2 ga teng. U holda beta teng 120 gradus. Shunday qilib, mana bu tomonlar orasidagi burchak beta, ya'ni B burchak 120 gradusga teng ekan. Navbatdagi masala. Tomonlari 2, 3, 4 bo'lgan uchburchak eng katta burchagi kosinusini toping. Demak, burchakning o'zini topish shart emas ekan. Uni kosinusini topar ekanmiz. Yana shu uchburchakning o'zidan foydalanaman. Tomonlari 2, 3, 4. Demak, bu tomon 2, 3 va eng katta tomonni 4 bilan belgilaylik. Hattoki bizga ABC'lar ham kerak emas. Tomonlari 2, 3, 4. Mana 2, 3, 4 belgiladik. Uchburchak eng katta burchagi. Eng katta burchak qaysi burchak bo'ladi? Eng katta tomon qarshisidagi burchak eng katta burchak bo'ladi. Eng katta tomon 4. Demak 4 ning qarshisidagi burchak eng katta burchak bo'ladi. Hop, kelinglar alfa bilan belgilab qo'yaylik buni. Shu burchakning kosinusini topishimiz kerak ekan. Bu holda birdaniga formuladan foydalanamiz endi. Kosinus alfa teng 3 ning kvadrati qo'shib 2 ning kvadrati minus 4 ning kvadrati taqsim 2 ko'paytiruv 3 ko'paytiruv 2, 3 ko'paytiruv 2. Yana shuni hisoblaymiz. Shu javob bo'ladi. Kosinusini toping. Demak, kosinus alfani topgan bo'lamiz. Teng 9 qo'shuv 4 minus 16 taqsim 4 12 bo'ladi maxrajda. Xo'p, soddalashtiramiz. O, mana bu ikkitasi minus 12 bo'ladi. Bu bilan minus 3 bo'ladi. Minus 3 taqsim 12. 3 ga bo'lib yuboradigan bo'lsak, minus 1 taqsim 4 bo'ladi. Shunday qilib javob, kosinus alfa minus 1 taqsim 4 ga teng. Ya'ni eng katta tomon qarshisidagi burchakning kosinusi minus 1 taqsim 4 ga teng. Navbatdagi masala, 3-masala.
ABC üçburçakda AC tomon, C burçak ve mana bu ayırma berilgan. Ve demek ABC üçburçakını çizamiz. İhtiyoriy üçburçak. Hozircha biz qandayligini aniq bilmaymiz. AC 8 ildiz ostida 3. 8 ildiz ostida 3 yazib qo'yamiz ana D tomonga. AC C burçak 30 gradus. BC minus AB. Ana bu tam burçak B. BC minus AB. 4 keteng. Keliler men bunu ham hisoblashlarimiz, yozuvlarimiz sodda bo'lishi uchun mana bunu biz x bilan belgilaymiz. Bunu y bilan belgilaymiz. BC minus AB. X minus y. X minus y teng 4 ga. Mana tengligini yozdim. Va berilganlarni men ifodalab chiqdim. AB va BC tomonlarini toping. AB va BC tomonlarini toping. Ya'ni x va y'larni toping. Hop, bu yerda bitta tenglik hosil qildik, berilgan. Endi bizga yana bitta tenglik kerak. X va y'lar ikkita normalini topish uchun. Buning uchun kosinuslar teoremasini yozamiz. Y. Mana bu yerda ikkita tomon va ular orasidagi burchak yordamida y uchun bitta tenglik yozishimiz mumkin. Y kvadrat teng x kvadrat qo'shuv. Mana buning kvadrati, mana bu sonning kvadrati. 8 ning kvadrati 64. Ko'paytiruv 3. Minus 2 ko'paytiruv x 8 ildiz ostida 3. Ko'paytiruv kosinus 30 gradus. Kosinus 30 gradus biz bilamiz ildiz ostida 3 taqsim 2 ga teng. Soddalashtirsak 2 larni qisqartirib ildiz ostida 3, ildiz ostida 3, 3 bo'ladi, 8 kere 3, 24 bo'ladi. Bu tenglikni biz quyidagicha yozishimiz mumkin ekan. Hop, hozir birinchi tenglikni birinchi tenglikka tegmay turamiz, ikkinchi tenglikni o'zini soddalashtirib olaylik. Y kvadrat teng x kvadrat plus 64 ko'paytiruv 3, 3 kere 4, 12, 3 kere 6, 18, 19, 192, minus 8 kere 3, 24, x. Ana tenglikni hosil qildik. Ana biz ikkita tenglik bor bizda. X, y noma'lum. Bu birinchi tenglik. Mana bu ikkinchi tenglik. Shu tenglamalar sistemasi qilib yechib, bundan biz x va y'larni topamiz. Va buning uchun biz bu tenglikdan y'ni topib, mana bu tenglikka olib borib qo'yaylik. Bundan y'ni topsak, y teng x minus 4 bo'ladi. Bunu y'ni, bu ifodani bu tenglikdagi y'ni o'rniga olib borib qo'yamiz. X minus 4 ning kvadrati teng x kvadrat minus 24 x plus 192. Soddalashtiramiz. X kvadrat qavslarini ochsak minus 8 x qo'shuv 16 teng x kvadrat minus 24 x qo'shuv 192. Bu x kvadratlar bir-birini yo'qotadi. 24 x ni bu yoqqa o'tkazadigan bo'lsak 16 x bo'ladi bu yerda. Teng 16 ni bu yoqqa o'tkazamiz. 192 dan 16 ni ayirsak 16, mana ayiramiz. 12 dan 6 bo'ladi. 8 dan 1 7 bo'ladi. Endi 1 qoladi. Ana 16 x teng 176. X ni topamiz. Buning uchun 16 ga bo'lib beramiz. Bu sonni 16 ga bo'lsak 17 ning ichida bitta bor. 16 1 16 11. Demak 11 chiqar ekan. Demak x teng 11 ga. X ni topdik. Endi x ning o'rniga bu mana bu x ning o'rniga 11 ni olib borib qo'yib biz y ni topamiz. Y teng 11 minus 4 7 ga. Shunday qilib, bu tomonlar 11 ga va 7 ga teng ekan. Ya'ni x teng 11 ga, y teng 7 ga.